Alo. Assalomu alaykum. Alaykum assalom. Azimxon Azizjonovich siz bo'lasizmi? Ha. Yaxshimisiz, salomatmisiz? Bezovta qilib qo'ymadikmi sizni? Yo'q, rahmat. Avvalambor bugungi qarshi olgan yoshingiz Allohimizga suyukli banda, Rasulimizga chin ummat bo'lgan shukronalik ayyom tavallud kuningiz muborak bo'lsin. Rahmat, rahmat. Allohim inom etgan har bir kuningiz fayzu barokatga to'la bo'lsin. Kaftingizni ochib so'ragan barcha ezgu niyatlaringizga, go'zal istaklaringizga yaratgan Robbim sizni yetkazsin ilohim. Rahmat, rahmat. Ayni damda tabriklar va qutlovlar loyihasi kutilmagan qo'ng'iroqlar dasturi orqali siz bilan muloqotda bo'lib turibmiz. Aynan bugun yaqin bir insoningiz sizga atalgan tabriknomalarni, go'zal dil izhorlarini biz orqali sizga yetkazishni niyat qilgan ekanlar. Ijozat bersangiz, mana shu mehribon insoningizni sizga atalgan dilnomalarini, chiroyli tabriknomalarni o'qib eshittirib bersam. Hop. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh. Qadri baland qadrdonim, qadrli insonim. Sizni bugungi tavallud ayyomingiz, shukronalik kuningiz bilan chin qalbimdan samimiy muborakbod etaman. Sizga yaratgan Robbim Rahmonimdan eng go'zal, eng chiroyli tilaklarni tilab qolaman. Ilohim umri joningiz uzun, tanu joningiz sog' salomat bo'lsin. Umringizga, rizqingizga Allohim fayz va barokatlar bersin. Fayzli, barokatli kunlaringizning safi bundan-da ko'p, bundan-da ziyoda bo'lsin. Robbim Rahmonim doimo sizni o'zi sevgan, o'zi suygan bandalari qatorida siylasin, ardoqlasin. Allohim uyingizga nur, qalbingizga huzur, ishlaringizga omadlar ato aylayversin. Qarshi olgan yoshingiz sizga xayrli bo'lsin. Bundan-da go'zal yoshlarni qarshi oling ilohim. Hayot yo'llaringiz doimo nurlarga to'lsin. Umringiz so'ngiga qadar g'amlar eshik qoqmasin ilohim. Mana shu aziz boshingiz sajdadan boshqa hech qayerda egilmasin. Doimo mana shunday yaqinlaringiz baxtiga, oila a'zolaringiz va do'stlaringiz baxtiga omon bo'ling. Allohimdan siz uchun eng go'zal, eng chiroyli tilaklarni tilab qolaman. Allohning sevimli bandasi bo'ling. Baxt va omad ila yuzlarga kiring. Dunyolar saodati sizga bir tilak, shukrona kuningiz bo'lsin muborak deya mana shunday chiroyli dilnomalarni yo'llab qolgan ekanlar. Rahmat, rahmat. Rahmat ko'rgan ham kattakon. Aha, ayyomlarni yaxshi o'tkazib oling deymiz. Yana bir bora tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Doimo yaqinlar ardoqda bo'lib yurmoqlikdan aslo charchamang. Rahmat. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Jam bo'lib do'st yorlar, davraga sizni chorlar, ko'zlarda mehr porlar, bayram muborak. Ey shirin shakar bolalar, aziz ota onalar, biz sizga parvonalar, bayram muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona, bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Muborak, muborak, tug'ilgan kun muborak. Davra olib o'ynang tavallud kun muborak. Yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun muborak. Dil yayrasin quvona, qutlug' kunga to'yona. Bugun shodiyona tug'ilgan kun.